Yo'llarda sodir etilayotgan yo'l transport hodisalariga turli sabablarni keltirish mumkin. Kimdir spirtli ichimlik ta'sirida bo'lsa, yana kimdir qonun qoidalarini bilmasligi natijasida mana shunday mudhish holatlar yuz bermoqda. Farg'ona viloyatining Bag'dod tumanida Nexia avtomashinasi beton simyog'ochga urilishi 15 yoshli o'smirning bevaqt o'limiga sabab bo'ldi. Muxbirimiz Azizbek Boyzoqov vaziyatni o'rgandi. Bag'dod tumani Muruvvat mahalla fuqarolar yig'ini Kenagas qishlog'i hududida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi ham qoidalarga amal qilmaslik natijasida ro'y bergan. Bag'dod tumani Ittifoq mahalla fuqarolar yig'ini Yangi hayot ko'chasi raqamsiz uyda yashovchi fuqaro boshqaruvidagi Nexia haydovchining rulda uxlab qolishi oqibatida beton simyog'ochga kelib urilgan. Nexia avtomobilining yo'lovchisi tan jarohati olib, Bag'dod tuman kasalxonasida vafot etadi. Hozirda tezkor tergov guruhi hamda mutasaddi xodimlar bilan birgalikda voqea tafsilotlari o'rganilmoqda. Axir bejizga yo'l qoidasi umr foydasi deb aytilmagan. Hurmatli haydovchilar, qoidalar sizning va yaqinlaringiz hayotini, sog'lig'ini saqlashga xizmat qilishini unutmang. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona yoshlar.